Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Abubakr Ibrohimov. Bugun navbatdagi podkastda sizlar bilan ko'rishib turganimdan benihoyat xursandman. Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz. Hammaga kunni xayrli vaqtini tilaymiz. Kim qaysi vaqtda ko'rayotgan bo'lsa. Demak, bugun siz bilan navbatdagi podkastimizni mavzusiga to'xtalishdan oldin biz podkastimizni umumiy nomini nomlab oldik va uni nima deb qo'ydik? Nomini "Dalda podkast" deb nomlashga qaror qildik. Va bu "dalda" degan so'zni nima uchun dalda? Birinchi navbatda biz asosan psixologik mavzularga to'xtalamiz. Okey, boshqa ijtimoiy masalalarga ham to'xtalishimiz mumkin. Va psixolog bo'lganligimiz uchun va psixologdan odamlar asosan nimani xohlaydi? Daldani xohlaydi. Dalda maqsadida, ilinjida kelishadi. Okey, muammolar bo'ladi, o'sha muammolarni aniq yechimlarni ham istab, xohlab keladiganlar bo'ladi. Lekin insonlarga kerakli bo'ladigan eng asosiy narsa dalda. Biz qaysidir informatsiya bilan odamlarga dalda bo'lishimiz mumkin, balki maslahat bilan dalda bo'lishimiz mumkin yoki qaysidir tushunarsiz narsani tushunarli holatga keltirib dalda bo'lishi mumkin. Umuman olganda va shu orqali biz insonlardagi biror bir yoqimsiz psixologik holatni sal bo'lsa ham yengillashtira oladigan bo'lsak, ularda rivojlanish yo'lini bir ochishimiz ham mumkin, rivojlanish yo'liga tushishga yordam berishimiz mumkin deb Xuddi o'ylayman. shunaqa. Ya'ni bu podkast поддержка podkast hisoblanadi, agar Rostdan ham. ketadigan bo'lsak. Rostdan ham dalda ruschasiga поддержка deydi. O'zi har doim mani bizaga kerak bo'ladigan, eng ko'p kerak bo'ladigan narsa поддержка deymiz. Mana ani misol uchun biza ham shu podkastda albatta sizni, bizni kuzatuvchilarimizni поддержка sini xohlaymiz. Dalda podkastiga dalda bo'lish uchun albatta unga layk bosing, izohlarni yondiring, xullas, obuna bo'ling va barcha yaqinlarga jo'natib qo'ying. Xuddi shunaqa. Ho'p, endi podkastning mavzusiga o'tadigan bo'lsak, o'tgan safargi podkastni davomi deb qarasa ham bo'ladi. Ya'ni o'tgan podkastda o'zi u mavzu juda katta bo'lgani uchun bugun o'shani bir qismi, davomi: nima uchun biz muhim ishlarni ortga suramiz. Mana shu mavzu asosida bugun suhbatlashamiz. Ho'p, ustoz, biz muhim ishlarni o'zi nima uchun ortga suramiz? Ho'p, muhim ishlarni ortga surish psixologiyada o'rganilishi haqida ozgina gapirib o'taman. Buni juda qiyin so'z, prokrastinatsiya deydi. Oh, to'g'ri aytganmi? Bittada to'g'ri aytganim o'zi katta gap. Prokrastinatsiya demak nimalarnidir keyinga, ertaga, dushanbaga qoldirish yoki yangi haftadan, keyingi yildan yoki yangi yildan degan narsalar. Mana shu narsa prokrastinatsiya, ya'ni ishlarni keyinga qoldirish hisoblanadi. Va biz odatda ishlarni keyinga qoldirishimizni asosiy uchta sababini aytib o'taylik. Birinchisi, biz yetarlicha dangasamiz. Shunday kuchli dangasalik quvvatiga egamiz va biz narsalarni, ishlarni bemalol keyinga qoldira olamiz. Ikkinchisi, dangasalik ham hammaga emas deydiyu. Ho'p, ikkinchisi, biz nima uchun ishlarni, muhim ishlarni keyinga qoldiramiz? Biz o'zimizga ishonmaymiz. Biz hozir shu narsani qila olishimizga ishonmaymiz. Biz shu ishni uddalashimizga ishonmaymiz. Shuning uchun yaxshisi boshqa vaqtga qoldira qolamiz. Uchinchisi, biz perfeksionistmiz. Perfeksionistlarni ham ikki xili bo'ladida. O'zi qilgan narsadan qoniqmaydigan perfeksionistlar bo'ladi. Bir nimani qilish uchun qulay sharoit, qulay muhit, qulay kun, qulay vaqt, qulay ob havo, qulay kayfiyatni kutadigan perfeksionistlar bo'ladi. Ikkinchisi haqida gapiryapman. Aynan mana shunaqa perfeksionistlar qulay sharoit, qulay kun, qulay vaqt, qulay bir on, qulay odam ni, qulay bir xonani kutib o'tirmaydida, boshlab yuboradi, kirisha oladi. Va undaylar odatda hech qaysi ishini keyinga qoldirmaydi, hozir shu yerda bajaradi. Lekin perfeksionistlar, hozirgi tipdagi aytib o'tganimizdek perfeksionistlar odatda qulay vaqt, sharoit, kun, on, odam, kayfiyatni kutadida, ishlarni keyinga qoldiraveradi. A aslida esa unday qulay sharoit, vaqt, imkoniyat o'zi bo'lmaydi. Ani Shohruxxonni qo'shig'i deymizu, dam bu dam o'tgan damni dam dema deydiyu. Aslida bu bir ismi taxallusi esimdan chiqib qoldi, Furqatmi, Fuzuliymi, o'sha u bir bizni tarixiy shoirlarimizdan birini g'azali yoki ruboiysidan olingan misralar ekan. Ustoz, hozir siz prokrastinatsiya haqida aytdingiz. Man bu haqida o'qigan edim. Vaholanki hozir uzr tushib qoldi mavzuga mavzu. Prokrastinatsiyani o'qiganimda u yerda shunaqa yozilgan ediki, biz ko'proq ishlarni chetga surmaymiz. Ishlarni nima deydi, rejalar yomon bo'lgani chunki dangasalik uchun chetga surmaymiz deyilgan. Biz undagi hissiyotlarni yoqtirmaganimiz uchun chetga suramiz. Ya'ni nima hissiyot? Bu yoqda omadsizlik yoki ish o'xshamasligi yoki qiladigan ishimiz yoki o'sha sohaga doir bo'lgan murakkab vaziyatlarni xohlamaganimiz uchun yoki o'sha qilgan ishimiz yaxshi chiqmasligini nima deydi, o'ylash fikrlarimiz, ya'ni shu hissiyotlar o'sha ishni, muhim ishni chetga surishga aniq bo'ladi, sabab bo'ladi. O'shanda shunaqa yozilgan ediki, qarama-qarshilik miyani reja tuzadigan qismi u ko'proq aniqlik, qadamma-qadam bo'ladigan anaqa bo'lsa, anonisi u ko'proq zavqlanish, miyani o'sha limbik qismi ko'proq zavqlanish. Ratsional miya deydi va limbik miya. Ha, limbik. Anonisi o'zi ilmiy tilda boshqacha edi. Ana limbik bu limbik. Limbik bu ko'proq zavq va nima deydi, rohatlanish, hissiyotlarga javob beradigan miyani nuqtalari. Bizda biron bir ishni, o'sha muhim ishni bajarishimizdan oldin mana shu ikkalasi to'qnash keladi. Reja tuzadigani va shu emotsiyalarga javob beradigani. Emotsiyalarga javob beradigani bu tezkor natijani xohlaydigan va shuning uchun u ko'pincha ustun kelar ekan. Va buni sababida odamlar o'sha anaqani o'qishim bo'yicha shunaqa yozilgan edi, odamlar ko'proq o'sha hissiyotlarni yoqtirmagani uchun, o'sha hissiyotlardan qo'rqqani uchun muhim ishlarni ortga suradi deb aytib o'tgan edi. Qo'rquv, o'sha ish o'xshamasligi to'g'risidagi xavotir yoki odamlarning qaysidir bir gaplari, har xil kutilmalarni u oldindan, hali qadam bosmasdan oldin o'shalar xayoliga keladi, undan ko'ra yo'q deydi, buni keyinroq qilaman deb, xuddi o'sha ideal vaqt, ideal narsalar, hamma narsani kutadi. Imposter bo'lib qoladi inson o'ziga o'zi. Umuman olganda boya o'ziga ishonchsizlikni bitta faktor sifatida keltirdim-ku. O'ziga ishonchsizlikning mohiyatida juda ko'p salbiy hissiyotlar, salbiy fikrlar ham yotadi-da. Va eng kattasi bu qo'rquv. Qo'rquv. Va o'sha qo'rquv bizni hozir boshlashga yo'l qo'ymaydi. Hozir boshlasak nimadir bo'lib qoladigandek yoki hozir boshlasak nimanidir o'tkazib yuboradigandek fikr bo'lishi mumkin. Va o'tgan safar biz scrolling haqida gap ketganda va biz narsalarni nima uchun keyinga qoldiramiz, ertaga qoldiramiz? Chunki hozir bizni chalg'itayotgan narsalar ko'p. Aynan biz juda ko'p chalg'ayotganligimiz sababli bir nimani boshlay olmay qolganmiz. Biz rostdan ham bir nimani mundoq ushlab boshlay olmay qolganmiz. Va eng yomoni bizda g'oya paydo bo'lgani, bizda reja tuzilgani, bu o'sha ishni boshladik degani. Va bizda prokrastinatsiyadan ham ko'p, ya'ni ishlarni umuman keyinga qoldirishdan ham ko'prog'i yakunlanmagan ishlar ko'p. Biz juda ko'p ishni boshlab qo'yganmiz. Misol uchun aytaylik, agar kompyuterda hujjat bilan ko'p ishlaydigan odam bo'ladigan bo'lsa, bundoq ochib qaraydigan bo'lsa yoki ilmiy ish bilan shug'ullanadiganlar bo'ladigan bo'lsa, kompyuterni bundoq ochib qaraydigan bo'lsa, boshlangan lekin davom ettirilmagan, tugatilmagan hujjatlari, ilmiy maqolalari juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Agar kontent oladigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, kontentni g'oyasini qayergadir yozib qo'ygan, lekin o'sha g'oyani hali ham olmaganlar bo'lishi mumkin. Yoki oddiy kundalik turmush tarzimizda shunchaki kimgadir qo'ng'iroq qilib nimanidir kelishib olish kerak, o'sha kelishib olmagan odamlar ko'p, lekin g'oyasi bilan hali ham yuribdi. Shu savolni biz mana shu yerda hozir o'rtaga qo'yishimiz kerak. Nima deb o'ylaysiz? O'zi biz ishlarni keyinga qoldirishimiz nimasi yomon? Ishlarni keyinga qoldirishi nimasi yomon? O'zi aslida uni yomon tarafi yo'q. Endi mana shu yerda bundoq pauza qilamiz. Bizni kuzatuvchilarimiz shundoq pauza qilingda, ishlarni keyinga qoldirishi nimasi yomon, shu narsa haqida o'ylab ko'ringda, kommentda albatta yozing. Mana endi davom ettiringchi. Xo'p, yo'q, to'xtang. Ishlarni keyinga qoldirishi nimasi yomon? Ha, nimasi yomon? Yomon. Ya'ni yomon tarafi yoki yaxshi tarafida, to'g'rimi? Xohlasangiz yaxshi tarafini topasiz, toping. Xo'p, keyinga qoldirishi yaxshi tarafi, chunki hozirgi holatda balki qandaydir voqealar, hodisalar, triggerlar, postlar bo'lgan bo'lishi mumkinki, o'sha narsa o'sha holatda bo'lgan bo'lishi mumkin. Holat tarafi. O'zi aslida muhim ishlar deb, o'zi avval u oldin muhimmi? Birinchi o'rinda shu. Toqati yetmaydi. Bu ish o'zi manga emas ekan deb aytadi. Aynan shu manga emas ekan degan va bu ertaga bir 40 ga kirganda o'sha paytda shu ishni qilsam bo'lar ekan degan afsus hissiyotiga o'tib ketadi. Xullas, baho bering. Yaxshimi, yomonmi ishlarni keyinga qoldirish? Ijobiymi, salbiymi bu? Endi bu unikal har bir insonda. Holat va sotsialiyasiga qarab turib, lekin aslida bu salbiy. Ha, yaxshi. Aslida salbiy. Kelishdik. Kerakli javob sekin kelyapti. Endi o'zingizdan kelib chiqqan holatda birinchi buni ijobiylashtirishga harakat qildingiz. Endi siz ozgina tahlil qilib tashlayman hozir. Ha, bo'ldi. Xo'p. Siz tabiatingizda ozgina perfeksionizm yo'q emas. Perfeksionist odamlarga ishlarni keyinga qoldirish normalga aylanib qoladi. Ular bemalol keyinga qoldiraveradi va bunga o'zi uchun yetarli bahona desak kimgadir tegib ketishi mumkin. Dalillar topib bera oladi. Dalillar. Hozir qilmadim sababi misol uchun mana hozir videoni olmadik chunki xona yetarli darajada bir shinam emas. Hozir videoga olmadik sababi kameraga oladigan telefonimiz yetarli darajada tiniq olmaydi. Hozir videoga olmadik sababi chiroqlar yetarli darajada misol uchun o'sha osvещение qilib bera olmayapti. Va biz o'zimizga o'zimiz dalillar topib bera olamiz har doim, ayniqsa perfeksionist bo'ladigan bo'lsak, mukammallikka mana bu juda qattiq intiladigan odam bo'ladigan bo'lsak, har doim biz o'zimizga o'zimiz dalil topib bera olamiz. Hozir shu yerda o'sha ishni qilmaganimga. Va ishlarni keyinga qoldirish deganda bizni qo'limizda bo'lmagan ishlar haqida gapirmayapmiz. Bizni qo'limizda bo'lgan ishlar ham juda ham ko'p. Hozir shu yerda biz nimanidir o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan harakatlar, ishlar, vaziyatlar juda ham ko'p. Va biz keyinga qoldiramiz. Odatda o'zimizga shunday sabablar topib beraveramizda. Va endi yomon tomoni haqida bundoq qidirganingizda orada afsus degan so'z yo'q. Afsus etdim. Afsus yoqimli hissiyotmi? Bu yoqimsiz hissiyot. Aha. Afsus bilan odam bir sekunda ham yashashni xohlamaydi. Va afsus bilan yashayotgan odamlar eng ko'pi, o'tgan videoga qaytamiz, scrollingga kirib ketadi. Chunki afsusdan ko'ra odam nimadir bilan o'zini chalg'itishni xohlaydi-da. Agar uni bir yaxshi ishi, yaxshi bir yumushi, yaxshi hobbisi yoki yaxshi qandaydir do'sti, munosabatlari bo'ladigan bo'lsa, o'shalar bilan chalg'iydi. Oilasi bo'ladigan bo'lsa, oilasi bilan chalg'iydi. Lekin hamma ham o'zidagi atrofdagilardan yetarli darajada qoniqmaydi. Ishidan qoniqmaydiganlar qancha. Va katta ehtimol bilan shundoq telefonni oladi, kirib ketadi. Nima uchun? Afsusdan qochadi. U o'tirib afsuslanib o'tirishni xohlamaydi-da, undan ko'ra shundoq scrollingga, telefonga kirib keta qoladi. Va u yerdagi har xil kontentni ko'rib maksimal chalg'iydi. Lekin chalg'ituvchi hech nima bo'lmaydigan bo'lsa, u shunchaki etini yeb o'tiradi. Nimaga qilmadimi? Nimaga o'sha vaqtda bo'lmadi-ya? Nimaga dangasalik qildimi? Mana xuddi o'sha sharoitda anu o'tib ketdi, bu bunaqa qilib, men lekin o'sha narsada imkoniyatdan foydalanmadim. Va yo'qotilgan imkoniyatlardan Odam juda og'ir tushkunlikka ham tushib ketadi. U o'tib ketdi, 20 yil o'tib ketdi. Undan keyin u yana qo'shimcha 88 ta imkoniyatni qo'ldan boy bergan bo'lishi mumkin. Lekin aynan o'sha afsus hissi juda yoqimsiz hissiyot. Odamlarda psixologik buzilishlargacha o'tib ketadi afsus bilan og'rigan odamlar. Yana bitta narsa bor, hozir xayolimga keldi. Biz shunchaki vaqtni qadrlamaganligimiz uchun ham ishlarni keyinga qoldiramiz. Ya'ni vaqt deganda hozirgi vaqtni. Aslida eng qimmat vaqt, mana bu inglizlar "time is money" deydiyu, ani vaqt bu pul deganda ular kelajakdagi vaqtini emas, o'tib ketgan vaqtini emas, hozirgi vaqtini pulga chaqishadi. Ya'ni hozirgi vaqt chunki eng qimmat vaqt. Va hozir biz bu nimanidir o'zgartira oladigan vaqtimiz, onimiz hozir. Va shundan kelib chiqqan holatda vaqtni qadrlamagan, hozirgi vaqtini qadrlamagan odamlar keyinga qoldiradi. Chunki shu mashhurlardan kimdandir eshitgandim, Bill Geytsmidi, Stiv Jobsmidi, palonchi deb aytgim kelmayapti, shu o'sha degan trenddagi shaxsiy rivojlanish bo'yicha eng zo'r aqlli gaplarni aytgan odamlardan shunaqa fikr bor edi: agar biz hozir bizga kelgan g'oyani, qilishimiz kerak bo'lgan rejani, ishni, vazifani agar hozir bajaradigan bo'lsak, uni 99% o'sha narsaga erishamiz, xohishimizga hozir kirishadigan bo'lsak. Agar biz katta ehtimol bilan shu ishga 24 soat yoki 48 soat, 2-3 kunni ichida kirishmasak, unga erishish ehtimolimiz taxminan 50% chopiladi. Qilamiz yoki qilmaymiz. Endi agar biz o'sha hozir xohlagan, rejalashtirgan ishimizga shu 3 kundan keyin kirishishimiz ehtimoli 30% qolar ekanda, 30 yoki 20% qoladi. Va biz o'zimizni tahlil qilib ko'raylik va bizni kim ko'rayotgan bo'lsa, o'zingizni tahlil qilib ko'ring: qachon siz nimadirni reja qildingiz va o'sha vaqtda kirishdingiz, katta ehtimol bilan o'sha yerda nimadir natija bo'ladi. Hech bo'lmaganda nimadir o'xshamasligini siz o'zingiz uchun kashf qilasiz. Nimanidir reja qildingiz, o'sha rejaga 2-3 kunni ichida uzog'i bilan kirishdingiz, o'sha yerda ham natijalar ko'proq bo'ladi. Lekin siz o'ylab, shundoq o'ylagan ishingizni 3 kun o'tkazib yoki bir hafta o'tkazib muvaffaqiyatga erishgan ishlarimiz deyarli yo'q hayotimizda, deyarli yo'q. Va lotereya hisoblanadi agar, misol uchun, siz qachondir o'ylab qo'ygan ishingiz va 5 yildan keyin o'sha ishni shundoq boshladingiz va muvaffaqiyatga erishdingiz. Va buning uchun ham muhim ish qilish kerak. O'zi biror bir videoni, navbatdagi bironta podkastni time management haqida gaplashsak bo'lar ekan, ya'ni vaqtni boshqarish haqida. Vaqtni boshqarish, bu narsani yozib qo'yish kerak. Xo'p, demak, keling, endi misol uchun yetarlicha sabablarni muhokama qildik, ya'ni biz nima uchun ishlarni keyinga qoldiramiz. Shu bitta umumlashtirib sanab ketaylik. Birinchisi, o'zimizga yetarli darajada ishonmaymiz yoki judayam qo'rqamiz, haddan oshiq perfeksionistmiz, mukammal sharoitlarni ko'rishimiz mumkin. Va oxirgisi, o'sha biz hozirgi vaqtimizni qadriga yetmaymiz, qadrlay olmaymiz. Va eng dahshati, biz shunchaki komfort zonaga tushib qolganmiz. Va eng keng tarqalgani, bizni chalg'itayotgan narsalar juda yam ko'p. Shuning uchun o'sha endi boshlayman, endi yakunlayman yoki endi kirishaman deganda bizni chalg'itadida, shundoq o'ziga ilib olib ketaveradi. Ilmoqlar juda yam ko'p. Bu so'z bizdagi shakllanmay qolgan odatlarga ham daxldorligi 100%, 100%. Ya'ni bizda aynan bizga kerakli, maqsadimizga muvofiq bo'lgan odatlar shakllanmaganligi, bu endi intizomga borib taqaladi. Bu haqida alohida gaplashamiz. Bu haqida ham alohida gaplashishimiz kerak ekan. Lekin umuman olganda, agar misol uchun biz unchalik perfeksionist bo'lmaydigan bo'lsak, bizga ko'p narsani farqi yo'q bo'ladigan bo'lsa, juda ko'p joyda farqi yo'q deb boshlangan ishlar oxirida bundoq anaqa ko'karib ketadida. Sizga bitta misol aytaman. Endi biza tomonda bitta joy bor va o'sha joyda bir tanishim. Ishlagan joy bor va katta, nima desa bo'ladi, archazorda, zo'r archalar, shunaqa yam yashil bo'lib turadigan joy bor va har safar o'sha joydan o'tganimizda o'sha bir tanish yaqin insonim, batafsil aytmay qo'ya qolay, mana shu daraxtlarni biza shundoq lopatkani shundoq tiqib, bundoq olib, bundoq tiqib ketganmiz, deydida. Ya'ni va shu daraxtlar hozir katta archazor bo'lib qolganda, endi 5 yildir, balki 8 yil oldin ekilgan daraxtlar shunaqa katta katta shunaqa archalar bo'lib, bundoq o'sib, unib ketgan. Va qiziq tomoni, misol uchun, hech kim o'sha yerda qandaydir mukammallikni xohlamagan, kutmagan va tez tez qilingan ishlar bo'lgan va o'sha narsa ham natija bergan. Va hayotimizda ham ko'raylik, tez tez, tap tup qilib qilingan ishlar, farqi yo'q, ya'ni mukammal sharoitlarni kutib o'tirmasdan boshlangan ishlar har doim natija bergan. Shundan kelib chiqqan holatda endi bir xulosa sifatida ishlarni keyinga qoldirishni oldini olish yoki ishlarni keyinga qoldirmasligi uchun nima qilish kerak degan savollarga javob bersak, birinchisi, zo'r qoida bor, impuls qoidasi. Hozir bajarish kerak, резкий bajarish kerak, kutmaslik kerak. Fikr keldimi, резкий bajarish kerak. Agar siz kutsangiz, bo'ldi, imkoniyatingizni sekin yo'qotyapsiz degani. Ha, g'oya keldimi, g'oya kelgan paytda bundoq tiniq bo'ladida. Vaqt o'tyaptimi, u xiralashaveradi, sekin xiralashaveradi. Bir kundan keyin o'sha g'oyangizni eslab ko'rishga harakat qiling. Uzoq. Juda, ha, nima edi, deb yuborasiz. Bir haftadan keyin uni ana bundoq siluet soyasi qoladi. Soyasi qoladida. Bir oydan keyin u hech nima qolmasligi mumkin. G'oya bor edi, qanaqa edi, okey, mayli, проехали. Kelib Nima edi, undan ko'ra oshisiz degandek gap bo'ladida. Shunaqa. Shundan kelib chiqqan holatda birdaniga kirishish kerak. Eng zo'r yo'li shu. Ya'ni sizda, misol uchun, prokrastinatsiya ko'pmi? Tugamayotgan, boshlab olgan yoki o'ylab yurgan ishlaringiz ko'p, lekin boshlolmayapsiz, kirisholmayapsiz. Hozir boshlang. Shunda podkastni shundoq yig'ishtiringda, ko'rmang oxirigacha podkastni, mayli. Boshqa podkast. Ha, да, boshqasini ko'ring deydi. Boshqasini ko'rmang faqat. Ну, mayli. Buni tugating, boshlang. Да, shundoq tugating, резкий boshlang. Va o'sha boshlagan ishingizni bitta bo'lsa ham natijaga erishsangiz, qaytib kelib qachondir albatta layk, kommentariy bosib qo'yarsiz. Kommentda Lekin- yozib qo'ying, o'sha ish qay darajada o'xshadi, necha foiz yoki qaysi bosqichdaligi. Да, yoki misol uchun hozir shuni boshlashga ketdim deb chiqib keting. U ha, to'g'ri. Ya'ni hozir mana shu ishimni boshlolmayotgan yurgandim, hozir shu ishni boshlashga ketdim deb keting. Juda ko'p ishlar qaror qabul qilish bilan bog'liq bo'ladida. Ha, o'sha qaror qabul qilinsa bo'ldi, u boshlanadi yoki xulosa chiqarilsa, o'sha ish tugaydi. Yoki kimgadir xo'p yoki yo'q deyilsa, qaysidir og'irlikni shundoq olib tashlaymiz. Biz juda ko'p holatda o'sha qarorni qabul qilmasdan olib yurishimiz ham prokrastinatsiya. Va o'rtoqlar, real gap, inson boshlab tugatilmagan va boshlashni xohlab boshlay olmay yurgan ishlarimiz, fikrlarimiz, g'oyalarimiz, rejalarimiz qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, bizda nevroz paydo bo'lishi ehtimoli shuncha ko'payaveradi. Va bu nevrozdan qutulish uchun biz o'zimiz bilmagan holatda chalg'ituvchi omillarga kirishamiz. Masalan, ijtimoiy tarmoqqa kirib ketamiz o'zimizni chalg'itish uchun yoki biror bir hobbilarimiz bilan shug'ullanib yuramiz. Okey, bu bizni qaysidir vaziyatda barqarorligimizni saqlash uchun, lekin bizni hayotiy muhim qarorlarimizni qabul qilmagunimizcha hayotimizda muhim o'zgarishlar, kerakli o'zgarishlar bo'lmaydi. To'ppa-to'g'ri. Endi eng muhim, eng kerakli vaqt bu hozir, shu yerda. Biz hozirgi nimanidir imkoniyatimizni boy berib qo'yib, ertaga mana shu kundan, shu hozirgi vaziyatimizdan afsuslanib yurmasligimiz uchun. Shu ma'noda biz shunaqa podkast qilyapmizki, aynan hozir eng muhim davr, on, vaqt. Va hozir siz agar hozir kirishadigan bo'lsangiz, ko'p narsani ulgurishingiz mumkin. Va bitta Instagramda bu ko'p aylanadi. Inglizcha aynan sitata: marafonda yugurish bo'yicha olimpiada chempioni bo'lgan bitta sportchi aytadi: "Daraxt ekish uchun eng qulay vaqt 20 yil oldin edi", deydi. Dahshat gapda bu. Va biz o'sha vaqtni уже qo'ldan boy berganmiz, lekin hozir daraxt eksangiz, 20 yildan keyin u juda katta daraxt bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozir eng kuchli, eng qimmat, eng kuchli kuch, imkoniyatda hozir. Ingliz tilida "now" deydi. O'sha aynan shuni kuchidan foydalanish kerak. Hozirni siz boshqa ish bilan band qilib, o'zingizni chalg'itib o'tkazib yuboryapsizmi, demak, qochyapsiz degani. Qochmang, o'rtoqlar, qochmang. Ya'ni qochish bilan siz boradigan manzilingiz afsus. Siz hozir nimanidir o'zingizga ishonmasdan, qo'rqib, xavotir olib, perfeksionizm sababmi yoki boshqa o'zizdagi imkoniyatlar unchalik yetishmasligi sababmi qochib yuribsizmi, qochyapsizmi? Shunchaki gohida biz o'sha keyinga qoldirayotgan ishimiz haqida o'ylashga ham qo'rqamizda. Va o'ylashga qo'rqadigan fikrlaringizni o'ylang va o'sha narsalarga hozir kirishing. Hozir, misol uchun, kimdir, aytaylik, ingliz tilini o'rganmoqchidir, kimdir, aytaylik, mayli, chet elga o'qishga bormoqchidir, kimdir biznesni yaxshilamoqchi yoki boshlamoqchidir, kimdir o'zini malakasini oshirmoqchidir, kimdir o'zini bir qalbidagi bitta muammosini hal qilmoqchidir yoki kimdir kitob o'qishni boshlamoqchidir, kitob o'qishni tashlab qo'ygan yoki umuman o'qimagan bo'lsa. Va hozir boshlang. Hozir boshlamasangiz, siz keyinga qoldiraverasiz. Keyinga qoldiraverish bu sizga yana qo'shimcha o'sha afsuslarni, o'zingizga afsus yaratyapsiz deganida. Manimcha, mana shu yerda sekin уже tugatsak bo'ladi. Demak, xulosa qilib aytganda, ishlarni keyinga qoldirishni hammada psixologik o'ziga xos sabablari bo'ladi, ammo keyinga qoldirmaslikka sabab topa olsak bo'ladi. Chunki bundoq atrofga qarash kerak: eng qimmat vaqt, eng qulay imkoniyat hozir shu yerda. Va qanchalik biz bundoq payt poylab yotaveradigan bo'lsak, ehtimol biz xohlagan o'lja kelmasligi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Shuning uchun, hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz, Dalda podkastini kuzatib boring. Nimadirni keyinga qoldirayotgan bo'lsangiz, o'zingiz tahlil qiling. Bugungi podkastdan kelib chiqqan holatda nimadirni hozir boshlab ko'ring va bu narsa albatta foyda beradi. Qo'shilaman. E'tibor uchun rahmat kattakon. Keyingi sonlarda ko'rishguncha hammaga xayr deb qolamiz. Ustoz, rahmat kattakon sizga. Rahmat, bizni kuzatib borayotgan va bizni qo'llab quvvatlayotganlarga rahmat. Kattakon. Va bu Dalda podkasti edi. Dalda podkasti sizni qo'llab quvvatlaydigan, haqiqiy поддержка qiladigan psixologik podkast. Faqat Sog' siz ham bo'linglar. bizni qo'llab quvvatlang. Ha, поддержка da bo'lamiz.